Farg'ona viloyatida qishloq xo'jaligi sohasiga investitsiyalar kiritish, bunda xorij kredit liniyalaridan samarali foydalanish tashkil etilgan va ayni chaqda mahalliy investitsiyalarni agrar tarmoqqa kiritishda ham muvaffaqiyatlarga erishilmoqda. Mana misollar. O'tgan yil yakuni bilan viloyatda chorvachilik yo'nalishidagi fermer xo'jaliklari soni 60 taga ko'payib, 1143 tani tashkil etdi. Ularning 454 tasida qoramollar parvarishga olingan bo'lsa, 36 ta qo'y va echkichilik, 109 ta parrandachilik, 467 ta baliqchilik hamda 16 ta quyonchilikka ixtisoslashgan xo'jaliklar faoliyat olib bormoqda. Shunga mutanosib tarzda chorvachilik mahsulotlari ishlab chiqarish ham o'syapti. Jumladan 2021 yilda investitsiya dasturi doirasida qiymati 312 milliard so'mlik 125 ta loyiha, baliqchilik, parrandachilik, quyonchilik va qoramolchilik va qo'ychilik yo'nalishlarida loyihalar amalga oshirildi. Shundan baliqchilik yo'nalishida 16 ta loyiha amalga oshirilib, qiymati 48 milliard so'mlik 6000 tonna baliq yetishtirish quvvati yaratildi. Parrandachilik yo'nalishida esa 20 ta loyiha amalga oshirilib, 54 milliard so'mlik qo'shimcha 26000 bosh parranda yetishtirish yo'lga qo'yildi. Quyonchilik yo'nalishida esa 5 ta loyiha amalga oshirilib, 23 milliard so'mlik qo'shimcha 64000 bosh quyon boqish yo'lga qo'yildi. Qoramol va quyichilik yo'nalishida esa 84 ta loyihalar amalga oshirilib, 188 milliard so'mlik 8000 bosh qo'y va qoramol boqish yo'lga qo'yildi. Aniq misollarga o'tsak, Buvayda tumanining Bostonbuva qishlog'i yaqinida Samina Sobira Ulug'bek fermer xo'jaligi faoliyat yuritadi. O'tgan yil ham xo'jalikda mahalliy duragay zot qoramollar parvarishlanardi. Chorvachilikdagi o'zgarishlar, chetdan zotli qoramol keltirib parvarishlashdagi imkoniyatlar Buvayda tumanida ham targ'ib qilinmoqdaki, fermer mahalliy zotdagi qoramollarni semental zotli chorva mollariga almashtirishni ahd qildi. Yil boshida loyiha investitsion dasturga kiritilib, xo'jalikka valyuta krediti ko'rinishida investitsiya kiritilishi belgilab olindi. O'z navbatida fermer xo'jaligi o'z hisobidan 1 milliard so'm hajmida investitsiya kiritib, keltiriladigan qoramollar uchun ayvonlar, sog'ish va sutni qayta ishlash zallarini qurdi. O'tgan yilning iyun oyida Avstriyadan keltirilgan 64 bosh qoramol endilikda buzoqlab chorva boshini ko'paytirmoqda. O'z navbatida xo'jalikda sut sog'ib olish ko'rsatkichlari o'syapti. Bizga shu valyuta asosida kredit ajratib berildi. Shu valyuta asosida biz shu mollarni olib kelindi. Keyin mollarimiz kelgandan mana 3 oydan keyin hammasi bolalab kirdik daromadga. Xudoga shukr, hozir hamma ish bilan ta'minlandi. Shayda ko'pchilik mana 10-15 ta odam ish bilan ta'minlangan. Hammamiz shayda birgalikda bir oila bo'lib ishlayapmiz. Sariyog, pishloq, shu ishlab chiqarib sutni o'zimiz qayta ishlab chiqarib, shu narsalarni olib kelib o'zimiz qayta ishlash harakatda turibmiz. E'tiborlisi, xorijdan chorva hayvonlarining keltirilishi barobarida ularning qarovi bilan bog'liq texnika va texnologiyalar ham olib kelindi. Qoramol parvarishida zarur bo'lgan uskunalar o'rnatildi. Muhimi, Buvayda tumanida agrar tarmoqdagi investitsion loyihalarni amalga oshirish bilan bog'liq ishlar joriy yilda ham davom ettiriladi. Investitsiya dasturlarida 3 ta yirik loyihamiz bo'lib, ulardan bittasi Samirxon Sabinaxon Ulug'bek naslli qoramolchiligi sut yo'nalishida yo'nalishdagi loyiha hisoblanadi. Loyiha qiymatimiz 4 milliard so'mlik, ya'ni 250 ming dollarlik xorijiy kredit liniyalari asosida chorvamollar sotib olish va texnikalar olib kelish. Qolgan qismi esa tadbirkorning o'z mablag'lari hisobidan amalga oshirildi. Bugungi kunda tumanda shu loyiha hisobidan yangi 15 ta ish o'rni yaratildi. Bundan tashqari, Abdulxon chorva fermer xo'jaligida loyiha qiymati 2 milliardga bo'lgan nasllik qoramolchilik yo'nalishi amalga oshirildi. Bulardan bittasi 1 milliard o'z mablag'laridan 1 milliard xorijiy kredit 100 ming dollar xorijiy kredit liniyasi hisobidan amalga oshirildi. Naymat faz naymatlari, ya'ni issiqxona tashkil qilish loyihasi bo'lib, bunda yangi ish o'rinlari yaratildi. Bunda ham 200 million davlat kredit hisobidan o'z tadbir qolgan qismi esa tadbirkorning o'z mablag'laridan loyiha qiymati 1 milliard hisoblanadi. 2022 yilda qishloq xo'jaligi loyihalari investitsiya dasturida qishloq xo'jalik loyihalarimiz jami 5 ta hisoblanib, bulardan hozirgi kunda 13 milliard 929 million so'mlik hisoblanadi loyiha qiymati umumiy. Shundan 200 ming dollar to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiya kredit hisobiga amalga oshiriladi. Qariyb 14 milliard so'm loyiha tashabbuskorlari tomonidan kiritiladi va qo'shimcha yangi yuzlab ish o'rinlari yaratiladi.
Shu kabi sayyi harakatlar tufayli Farg'ona viloyatida 2021 yil yakuniga fermer xo'jaliklarida 7,5 ming tonna go'sht, 59 ming tonnadan ziyod sut, 1 milliard 13 million dona tuxum hamda 9 ming tonnadan ziyod baliq yetishtirildi va ishlab chiqarildi. O'tgan yil esa viloyatdagi 58 ta subyektga 2020 yilda import qilingan 3019 bosh nasl dorqaro mol, naslchilik xo'jaliklari tomonidan yetishtirib sotilgan 1307 bosh nasl dorqaro mol, import qilingan 1511 bosh nasl dor qo'y hamda import qilingan 11700 bosh naslli parranda uchun jami 8 milliard 109 million so'm subsidiya ajratilgan. Va shuningdek 2021 yilda keltirilgan chorva hayvonlari hamda parranda uchun jami 3 milliard 855 million so'm subsidiya mablag'lari berildi. Qolaversa, davlatimiz rahbarining 2021 yil mart oyida e'lon qilingan chorvachilik tarmoqlarini davlat tomonidan yanada qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash yuzasidan yana qo'shimcha 88 ta chorvachilik bilan shug'ullanuvchi subyekt jami 3 milliard 859 million so'm miqdorida subsidiya bilan ta'minlandi. Ana shunday qo'llab-quvvatlashlar tufayli viloyatning barcha qishloq tumanlaridagi chorvachilikka ixtisoslashgan xo'jaliklarda qora mol boshi ko'paymoqda. O'z-o'zidan go'sht va sut mahsulotlari ishlab chiqarish hajmlari ortyapti. O'zbekiston tumanidagi Abdulboriy fermer xo'jaligiga ham xorijdan qora mol keltirilib, parvarishga olingan. 2021 yil dastur bo'yicha mana bankdan 2,5 milliard kredit oldik. Shu 2,5 milliard kreditga Germaniya davlatidan 96 bosh qora mol olib keldik. Hozir mana olib kelgan mollarimiz hammasi ko'payyapti, sut hajmi ham oshyapti. Xudoga shukr, mana foydalanyapmiz, xursandmiz. Albatta mana shu olib turgan sutlarimiz xalqimiz dasturxoniga yetkazib beryapmiz, qilib turgan ishimizdan mamnunmiz. Sababi 2021 yil davomida viloyat bo'yicha jami 106 ta loyihaga 321 milliard so'm mablag' sarflandi. Ularning salmoqli qismi, ya'ni 221 milliard so'm mablag' loyiha tashabbuskorlarining investitsiyalariga aylandi. Mahalliy moliya muassasalari tomonidan qariyb 85 milliard so'm va xorij kredit liniyalari hisobidan 1 million 362 ming AQSh dollari kiritildi. Mahalliy investitsiya dasturiga asosan O'zbekiston tumanida o'tgan yilda 32 ta loyihalar amalga oshirilib, ularga jami 385 milliard so'm mablag'lar yo'naltirildi. Buning natijasida 709 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Jumladan mana biz hozir joylashib turgan Abdulboriy Ziyodaxon fermer xo'jaligi tomonidan chorvachilikni rivojlantirish yo'nalishida Germaniya davlatidan 175 ming AQSh dollar qiymatidagi 66 bosh nasli qora mollar olib kelindi va 8 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Shuningdek, joriy yilda dastlabki hisob kitoblarimizga asosan tumanimizdagi 8 ta fermer xo'jaliklari kesimida Germaniya, Fransiya, Avstriya davlatlaridan umumiy qiymati 1 million dollardan oshiq bo'lgan 400 bosh nasli qora mollarni olib kelish va 50 dan ortiq yangi ish o'rinlarini yaratish rejalashtirilgan. Parranda esa xalqimizda hamisha yetti xazinaning biri tariqasida ta'riflangan. Aynan shu tarmoqqa qaratilgan davlat e'tibori sababli Farg'ona viloyatining Furqat tumanida Umid Parranda nomi bilan ataluvchi fermer xo'jaligi yillar davomida o'z faoliyatini kengaytirib bormoqda. O'tgan 2 yil davomida xo'jalikdagilar tuxum ishlab chiqarish yo'nalishida ko'p o'zgarishlar qilishdi. Majmua barpo etilib, unga Germaniya texnologiyalari keltirib o'rnatildi. Buning uchun loyiha mahalliy investitsiya dasturiga kiritilib, valyuta kreditlari bilan ta'minlandi. Xo'jalik rahbarining qaydlashicha, kelajakda parranda boshini 200 mingdan oshirish reja qilingan. Sababi loyihaning amalga oshirilishi nafaqat xo'jalikka daromad keltirmoqda, balki qishloqda ishsizlikni kamaytirishga ham asos bo'layapti. Aholi bandligi ta'minlanmoqda. Xonadonlarga jo'ja yetkazib berish, inkubatoriyalarni tuxum bilan ta'minlash loyihalari yo'lga qo'yilmoqda. 220 ming AQSh dollarida kredit oldik valyutada. Qolgani 7,5 milliard o'z mablag'imizdan qilib, yangi binolarni qurib, yangi texnologiya, Germaniya texnologiyasini qo'ydik. Hozir bu yerda 40 ming bosh parranda boqilyapti, tuxumga kirilgan, ya'ni 12 ming bosh yosh jo'jalarimiz bor. Yangi proyektimiz bor, 60 mingtalik xulofalasi. Uni qo'ysak, keyin jo'jaxona bor, 260 ming bosh ketadigan imkonimiz bor shu hozir. Kelajakka yarasha o'sha qishloq hududida ish o'rinlari degani aholi bandligi degani axir. Albatta, shu yerda mana shu mahallaning yoshlari, kattalar chiqib ishlayapti shu yerda hozir. Ishlar bilan ta'minlab turibmiz. Ayniqsa temir daftardagi zabtardonlar, kam ta'minlanganlar ko'p ishga olingan.
şirkte hocalığını bağlayıp, tırışçılığını ökizdir yaptı. Arzan nöflerde tüm bir yapız halkımızda. Ozi ishki bozorlarga yetkizib berib turibmiz. Vodiyning tubi sanalgan markaziy Farg'ona yerlarida baliqchilik tarmog'ini taraqqiy toptirish barobarida oxirgi yillarda quyonchilik sohasini ham yo'lga qo'yish urf bo'la boshlagan viloyatda. Aytaylik, Yozyovonda baliqchilikka ixtisoslashgan xo'jaliklar soni ko'payib borayotgan bo'lsa, Oltariq hamda Qo'shtepa tumanlarida quyonchilik klaster xo'jaliklari shakllandi. Mahalliy investitsiya dasturi doirasida tashkil etilgan quyonchilik klasteri rahbari Doniyorbek Jabborov ular haqida shunday deydi. Hozirgilik kunga kelib bu quyonchilikni ham rivojlantirishlik uchun keng sharoitlar yaratib berilyapti. Biz bundan oqilona foydalangan holatda mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, fermer xo'jaligimizda ish qizg'in ketyapti. O'zimizda jaydari quyonlarimiz bir yil davomida 3 marta, 4 marta bola beradi. Lekin bu quyonlarimiz chet eldan olib kirgan bu quyonlarimiz bir yilda 7 martagacha bola beradi. Kamida 8 ta, ko'pi bilan 16 tagacha bola beryapti bir tug'ishida. Endi bu juda ham tez ko'payadigan narsa ekan. Buni ozuqasiga, ozuqa zaxirasiga yaxshi e'tibor qaratilinsa va ana shuni muhitiga, sharoitiga, pokizaligiga yaxshi e'tibor qaratsa, bu o'zini oqlaydigan biznes turidan bittasi ekan. Biz mana amalda buni ko'rib turibmiz. Bularning barchasi provord natijada aholining go'sht va sut tuxum, parranda go'shti, baliq va shu kabi boshqa parxezbob qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan ta'minlash imkonini yaratmoqda. Mamlakatimizda ishlab turgan oziq-ovqat xavfsizligi dasturi ijrosini ta'minlashda muhim o'rin tutyapti. 2022 yilda investitsiya dasturi doirasida 208 milliard so'mlik 56 ta loyiha amalga oshiriladi. Bu baliqchilik yo'nalishida, parrandachilik, quyonchilik va qoramol va qo'ychilik yo'nalishida amalga loyihalar amalga oshiriladi. Baliqchilik yo'nalishida 2022 yilda 7 ta loyiha amalga oshirilib, 31 milliard so'mlik 15 ming tonna baliq yetishtirish ko'zda tutilgan. Parrandachilik yo'nalishida esa 16 ta loyiha amalga oshirilib, 94 milliard so'mlik qo'shimcha 110 ming bosh parranda boqish yo'lga qo'yish kutilmoqda. Qoramol va qo'ychilik yo'nalishida esa 33 ta loyiha amalga oshirilib, 82 milliard so'mlik 2000 bosh qo'y va qoramollarni parvarish qilish olib kelish reja qilingan va bu rejani amalga oshirish bo'yicha tizimli chora-tadbirlari amalga oshiryapmiz. Obodlikka yuz tutayotgan manzillarda esa investitsion loyihalar asosida xalq xo'jaligining barcha jabhalarini rivojlantirish, ular orqali esa aholi turmush farovonligini ta'minlashga erishilyapti. Qurilish sohasi, iqtisodiyot tarmoqlari, agrar sohaning turli yo'nalishlarida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlar bunga yorqin isbot bo'lmoqda.